Xo'p, buni har qatta puli kam odamga 2000 ga bera olamiz. 2000 ga bera olamiz. Ha, puli kam odamga 2000 ga bera olamiz. 11700 ga bera olaman. 11700. Kecha videoga 12000 qo'yuvdim menimcha. Endi bozor xarajatlari bo'ladi o'zi. Buni hamma olib boradi. Avtomat 2019. Oluvchilar o'zi biladi. Biz naqd garantiyaga sotamiz. Yonimizdagi bolalar telefon nomini yozib qo'yilgan. Uni bankka berishadi. Matiz puliga bera olamiz. Next 2 o'zi bilasiz 5000-6000 ham bor. 5000. Ha, qarang, sizning kanalingizdan kelsa 4400 ga bera olamiz. 2021 bu. Polni shunga amerikanka o'ttira, tanirovka 1 yil. Puli 908 xullas. Avtomat 1000 km yurgan, 1000 km. Buni faqat ertaga obedgacha 16000 ga bo'ladigan narxi 1000 km yurgan 16000 ga beramiz. 34000 yurgan top toza. Zavod holatda turibdi, yurishlari ham, holati ham chotki. 2 gazli 50000 yurgan. Yo, karnasi hali qoptida, ochiq ko'rsatib yo bu yoq. Xo'p, 2021 buni 8000 yurgan top toza, 4-inch paketli gazi bor. 10900 ga bermadik. Tilichilik olganmiz, 10900 ga bermadik. 10000 bo'lsa 3000 berasiz, 7000 qoladi. Bizni dokumentga kiritganmiz o'zimiz. Buri senga savolda. Test pay bu nima? Test pay bu Rossiyada ishlab uyiga pul jo'natish uchun eng qulay ilova. Uni qulayligicha, qulayligi bankka borib pul jo'natish shart emas. Qara, telefoningda App Store yoki Play Market bormi? Shu test pay ilovasini skechat qilasan. O'zbekistonga xohlasang Uzcard, xohlasang Humo, Lubboy kartaga pul jo'natish mumkin. Undan tashqari Rossiyada turib suv, gaz, svet, xullas Lubboy kommunal to'lovlarni to'lashing mumkin. Eng qulay kurslar faqat test payda. U demak san tez pay chun ekaning, ha? Sashka, tez tur yo'q bo'da berdim. Men kimga gapiryapman shuncha? Tez pay eng qulay kurslar, faqat tez pay. Tez pay Rossiyadan turib oilangizni boy qiling. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, sizlar bilan har doimgidek men Lazizbek do'stlar. Bugun biz qulay savdoga kelganmiz do'stlar. Kelishimizdan maqsad ko'pchilik tanigan bilgan o'sha Bekzod akamiz. Bozorda ham ko'p aytib o'tdi, biz ofis ochdik, yangi joylarni ochdik deb. O'shanga do'stlar bugun chaqirganda keldim. Xudo xolasa o'zi ichkarida bo'lsa kerak. Ichkariga kirib, mashinalar narxi bilan tanishtirib o'tib ketamiz do'stlar. Qulay savdo degani bu yerda asosan naqdga va nasiya savdoga sotiladi. Nasiya savdo deganda halol bo'lib to'lashga do'stlar. Siz qanaqa bankni aralashtirmaydi. Ko'pchilik o'shanaqalarni xohladi, o'shaning uchun do'stlar mana shulardan bitta video rolik qilishga kelganman. Keyin 2000 gami, 2100 gami mana shu Matizni ham do'stlar sotamiz dedi. Buni ham to'liq abzorni ichkariga kirib qilamiz. Ichkariga kirib Bekzod aka o'zi bilan abzorlarni boshlaymiz do'stlar. Ko'rib turibsizlar, mashinalarni taqlab qo'yibdi. Menimcha bir 10 tacha mashina bo'lsa kerak. Xullas ichkariga kiramiz, qulay savdo do'stlar. Bekzod aka o'zi bilan abzorlarni boshlaymiz, xudo xolasa. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Aka, hozir 2 minutda qolsam bo'ladimi? Assalomu alaykum, Bekzod aka. Lazizbek, yaxshimisiz? Chaqirganingizga to'g'ri bostirib kelaveraman aka. Qanaqasiz, tinchmisiz? Rahmat. Bu hamma videoda yangi ofis ochdik deysiz, mana bitta. Mana mana shu joyimiz. Chinozorda C kvartalda joyimiz. Shu yerda mashina qo'yib taxlab sotamiz, naqdga arendaga sotamiz. Yonimizdagi biyoxonani olgan bolalar avtokreditni qilib yashadi. Men o'zi bilasiz, bankka ma'qullamayman, olmanglar deyman, iloji boricha emas, umuman olmanglar deyman. Endi ular oluvchilar o'zi biladi. Bizni naqdga arendaga sotamiz, yonimizdagi bolalar telefon nomini yozib qo'yilgan, ular bankka qilib yashadi. Siz asosan naqd va halol narsa bo'lib turishga. Xo'p. Shu joyimiz, xudo xolasa, video olamizmi Nazibek? Video bitta qilib ketamiz endi. Bismillah. Shu joyimiz kamtonona. Televizor qo'yib qo'yganmiz, mehmonlarimiz kelsa deb o'zimiz PlayStation larni zerikmasdan yo'q qilishga. Bu yerda
xonamiz bor yana. O'z ko'p emas mashinamiz. 10 tacha bor ekan. 10 ta, 12 taga yaqin mashinamiz bor. Sayda oz qoraman. Xo'p. Boshdan aytdim, bitta aksiyaga bitta Matiz ham qo'yib yuborgan 2000 lar atrofiga dedim. Ha, bitta Matizimiz ham bor. O'zi 2300, 2400 aksiyaga kimdir nabodo u Matizni lazbi puli bor, qiynalib yig'gan odamdagi bilasiz. Men har doim o'rta xalq oilalarda yashaydiganlar bir pulni qiynalib yig'adiganlar tarafdoriman-da. O'ziga to'q odam o'zi shunaqa ham tushib olib, yo'q ko'radi. O'sha Matizimiz umuman 2005 mi, 2006 mi yilini ham to'g'risi bilmayman. Bir ikki kun oldin kelgan, bir ikki marta yaqib haydab keldi. Ana natasidagi botib kelamiz. Shunday qo'yib qo'yganmiz. Yurishda muammo yo'q haqida. Yo'q, mashina kopdi, zo'r yurishi. Kelasizlar o'zingiz uchun tekshirib, yo'q qilasizlar. Xo'p. Buni haqiqatdan puli kam odamga 2000 ga bera olamiz. 2000 ga bera olamiz. Ha, puli kam odamga 2000 ga bera olamiz, xudo xohlasa. Endi bozorda ham 2000 ga topsa bo'ladi hozirgi vaqtda, lekin xarajati bo'ladi mashina. Ha, buni xarajati yo'q, olib haydab yuraverasizlar. Olib haydasa bo'ldi. Ha, mana klientlarimiz kelishyapti. Reklamani ko'rib rus ayolda ekan. Xo'p, buni ketib qilamiz. Qani. 2020 Spark'imiz. Bu sotildi. Sotildi. Ha, bir chekka qo'yib qo'yganmiz. Ya'ni bir ikkita mashinamiz sotilgan. 7400 ga sotildi. 7.5 mingga sotildi. 7000 o'rtada bolalar bor edi. Aka 100 so'm chiqaramiz berasiz deyshtdi. 7.5 mingga sotildi. 2020 uchta joyida petnosi bor edi. Krilosida, kapotida, ichiga o'tmagan, iparogi deyshtdi. Shu joyi bor. Mashina quplo kaltli ichkarida qoldi. Qani, tanishtirib o'tib ketamiz. Ko'p video olmaymiz. Ani yarim soat, bir soatlar olmaymiz. Muhimi naqdda ko'pchilikka narxini aytib ketamiz. Narxini aytib, sekin qarab ketamiz. Bir chekkadan qilamiz. Xo'p, 2020 qora Gentra'miz 12600 ga sotildi bu ham. Bu ham sotildi, ha? Bu ham sotildi. Chetda turibdi. Bu mashinani kecha qildikmi, yo'qmi? Polyani navodotligimiz. Nexon balon. Xo'p, buni narxini bo'ladigani 14100 ga bera olamiz, turamiz. 14100 ga. Xo'p. 009 qaysi biri endi bu? Ha, 2021 bu. Polni shunga amerikanka optira, tanirovka 1 yil, puli 908, xullas tayyor mashina. To'rtta yaxshi balon, hattoki orqa krilolarigacha shunki bo'lgan, qimmat shunki qilingan, yaxshi shunki mazza qilib haydashadi. Xo'p, keyingisi 2019. 2019. 2019. Buni narxini bo'ladigan narxini aytaman. Endi uni kam gapirib yo otganlasa aytmaymiz. 11700 ga bera olaman. 11700. Kecha videoga 12000 qo'yuvdim menimcha. Endi bozor xarajatlari bo'ladi o'zi. Buni avtomat 2019. Ha, kelasizlar, ko'rasizlar, nima kamchiligi, nima aybi, hammasini qo'ldan kelgancha kompyuterim ko'rsa, u kompyuterda ham tekshirib ko'rsatib qilaveramiz. Kraskalarni ko'rib berasiz. O'zingiz tez ham kelsa, bemalol kelaverasizlar. Boshida ham ko'rishman mana siz bilan gaplashib. Uzr, assalomu alaykum hammaga. Yana bir bor uzr, noto'g'ri tushunmaysizlar. To'satdan kelib qoldilar-da. O'shaning uchun. Xo'p. Qulay savdo bizaniki. Arenda va naqdga men o'zim sotaman. Bu mening telefon nomerim. Endi bu yerdagi bolalar bankga qilib beradigan bolalarning nomeri bu. Telefon qilsanglar, eng minimal qilib berishadi, lekin men bankga olmanglar deyman, maslahat bermayman bankga, yaxshi narsa emas. Hayotingizga ham ta'sir qilib qoladi. Endi nima deysiz, hozir masalan, halol narsa savdo borki, endi kelishilgan dagovor bilan olsa o'sha bankdan yengilroq chiqadimi? Bankga nisbatan, bankgacha havoga uchib ketadigan pulingiz bor-da. Boshi bir 2-3. Ha, mana qarang. Hozir bankka mana misol uchun Capital bankka, men endi baribir shuni ichidamiz, eshitamiz, ko'ramiz, bilamiz. Havoga 2000 ga yaqin pulingiz uchib ketadi. Ya'ni sug'urtaga 100% sug'urtaga pul to'laysiz-da. O'zi ham 5-6 ming o'rib olsangiz, 100% bank qilib beradi uni, misolda. Sizlarni pulinglarni ayirmaydi, misol uchun tannarxidan ayirmaydi. Shu to'laydigan pulinglar o'shani sug'urta puli, komissionniy puli, shunaqa xarajat ketib qoladi. Ayirilmaydi, tushundingizmi? Shunaqa narsa. Alloh avtokredit bo'lsa, hozir avtokredit emas u.
mikrozayami, mikroxazm bir baloga ishlanadigan narsa. Shuni hisobga olinglar. Endi men bilganim shu. O'zicha unaqa qiziqda bu yo'q, bu yo'q qilmayman. Ma'mu 2023 2023 avtomat. 1000 km yurgan, 1000 km. Buni faqat ertaga obedgacha 16 mingga bo'ladigan narxi 1000 km yurgan 16 mingga beramiz. 16. Ertaga obedgacha oladiganlar bo'lsa olib qolinglar. Yoki narxini sal oshiramiz, chunki dokument qilamiz, xarajat ketadi. Narx oshadi. Biz dokument qilmaganmiz, o'shaning uchun 16 mingga bera olamiz. 1000 km yurgan qo'shimcha ventilyator qo'yilgan. U ham 300 ming, 400 ming, qo'yda ishlaringiz bilan 500 mingga boradi. Dokumentdan hozir 500 atrof bo'lib qoldi, 500 dan oshdi. Ha. Bozorda 16,700-817,000 sotdim deyishda kecha. Bozorda 100 ming, 200 ming qimmat sotiladi. Ko'chada arzonroq. Shunaqa, hozirgi kunda shunaqa. Bir qarasangiz ko'cha qimmat, bozor arzon bo'ladi. Bo'lmasa bugun videoni qo'yamiz. Bugun agar oladiganlar bo'lsa aloqa. Ha, oladiganlar bo'lsa ertaga obedgacha aloqa qilinglar. 16 mingga qilib beramiz. Azgina buni egasi to'lovlarim bor, yo bu yoqda yurdilar. Ularni tushuntirib ketamiz. Shunga odam 1000 km qashdi, masalan. 1000 km hidi ketmagan. Zo'r zavod holatda turibdi. O'zi men uni aylantirib qo'yib qo'ydim. Yaxshi mashinasi zo'r. Xo'p, 2022 15 ming yurgan 4-inch pokoleniya gazi bor. Buni endi o'zimni joyiga kelib oladigan bo'lsanglar, 14 mingga berib olaman. Atak 14,5 ming. 14,300-200 deganman. Shotga kelib olsanglar 14 mingga qilib beraman. Bo'ladigan narxi. Bo'ladigan narx. Qulay savdo, bemalol. Joyimiz mana Magnum Atlas yonida Citroen bor. Citroen peshovda shunday o'tadigan joyda turibdi joyimiz. Lokatsiyamiz yaxshi, yo'l yuzda. Bu yoq Shuhratdan kelish qator tomonga ketadigan yo'l, yo'l yuzida joylashgan. Keyingi bir bitta Citroen. Bitta Citroen butchagi mana. Ayoda ipoteka banki bor. O'shani o'parasiz. Navodo, lakasi qiynalganligi. Bu sotildi. Necha uch? Ochiqni aytaymi, shuni necha pulga oldim? 2020. To'rtta eshik bilan tomi toza. Men allab, yo'q, oldiq qochdi gaplar yo'q. Tiz-tiz haqiqat yuziga chiqazamiz. Yumshoqga oldim, 8 mingga oldim. 8700 ga sotildi. 8000. Ochiqni aytaman, 8700 ga sotildi. Bu yo bankdagi bolalar sotishdi. Endi bunda 8 mingga olgan bo'lsangiz 8700 ga sotdingiz, to'g'rimi? 700 foyda qoladi deydi ko'pchilik, chunki buni keyin qilib olasiz, mayda-chuyda bir 200 300 xarajat bo'lib ketgan, 8200 ga tushgan, 8700. O'zi 400-500 atrofida qo'yiladi mashinaga. Oldin 1000-2000 qo'yiladi, endi u paytlar o'tib ketdi. Hozir hamma yoqda ko'cha ham salon, bozor ham salon. Odamlar ham o'z narx-navoni, o'z polni bilib qoldi. Oldindagi so'rab, oldin bitta mashinada 4000-5000 qolsa unaqa emas hozir. Ya'ni yangi Gentry'dan 14 ming chiqsa, hozir endi ko'tarilib qoldi. Biz tushdi, ko'tarildi, shunaqa-da. Xullas, noto tushunmaysizlar, tirichlik degan odamimiz. Xo'p, buni sotildi bu. Xo'p, Cobalt'larimiz bor. Xo'p, mana Nexus 3 imiz ham sotilgan. Bu ham sotildi. Ha, 22 10,5 ga sotildi bu. 22. Toza. Avtomatmidi bu? Ha, 39 ming yurgan avtomat. 10,5 ga sotildi. Ya'ni bitta bor, gazligimiz bor. Uni ham gazlarni bonus sifatida 10,5 qilib beraman. Ketma-ketlikda hozir ko'rsataman. Xo'p, Cobalt yoqqa o'tsak quyosh. Sizga anaqa qilmayman. Bo'ladi, mana shu yerdan ketaveraman orqasidan. Kecha qo'ygan videoyimiz ham yaxshi chiqibdi. Cobalt avtomat bo'lsa. Cobalt 22 80 ming yurgan gazi bor. Endi sherikchilik olingan, noto'g'ri tushunmaysizlar, bo'ladigan narxi 11,5 ming. 11,5. Kapot nomiga cho'qilib olgan, yangi kapot qo'ygan egasi puldor odam bo'lgani uchun. Rasmiy ham bor nimaga qo'yilganligi haqida. Birga bir tushgan. Ay, zavod kapot qo'yib qo'ygan, ustasi ham zo'rg'a topadi. Shurib nima yechilgansa o'shanga deyiladi. Biz borini qozondik, borini cho'mizga chiqazamiz, yuzaga chiqazamiz. Buni narxi 22, gazi bor, pavuklari, bir nimalari bor. Xullas, tayyor mashina 80 ming yurgan. 11,5 ming. Agar qimmat desanglar, bizga to'g'ri keladigan shu. Noto'g'ri tushunmaysizlar. Bu ham 22, endi sal kir, bu yerdan yuzi, yo'l yuzi chang, shamol yo'q bo'ladi. Buni narxini 34 ming yurgan top-toza. Zavod holatda turibdi, yurishlari ham, holati ham
chotki buni narxini qumbadan men qilib beraman. Bo'ladigan narxga taqalgani 34 ming yurgan top toza. Bu nomer endi nimaga tegishli? Bu savdo nomer, vajli narsa emas, gen olingan. Keladigan odam bemalol afon tutib ketadi, undan muammosi yo'q. Dokumentda? Ha, dokumentda muammosi yo'q. Xo'p, 22 gazli 50 ming yurgan. Yo, karnachka hali qoptida, ochiq ko'rsatib yo bu yoq. Qisqaroq qilamiz, oladigan odam kelasizlar, ko'rasizlar. Bemalol ko'rsataman, nima ayb. Pravik bilan kraska astavazmi? O'zi mashina oladigan bo'lsangiz, kraski pravikda, qolgan narsalari kosmetik ishlari. Yasantirish, misol uchun chexol qo'yish. Yo, bu yoq narsalar, ular vajli narsa emas, uni yechib olsangiz ham bo'ladi. Eshikni yechib sota olmaysiz. Shunaqa. Krilonni yechib sota olmaysiz. To'g'risizmi? Shu tanida u. O'zi motor holatini ham pravikda bilsa bo'ladi. Bemalol holatini aytamiz, yoki mana bunday kamchiligi bor deymiz. Bog'lini aytamiz qo'ldan kelgancha. Buning gazi bormi yo'q niksiz? Buning gazi bor. Buni ham 11.5 10.5 ming qilib beraman. 10.5 ming 50 ming yurgan top toza Nexus 3 4-chi pokoleniya gazi bor. Holati ideal holatda kelasizlar haydab ko'rasizlar. Endi o'zi umuman mashinalarimizga o'zi polni shunga qilsangiz, mazza qilib haydaysiz. Shunkali mashina boshqacha mashina. Shunaqa. To'g'risida bizning yo'llarga vesi ham og'ir bo'ladi, ammo og'ir mashinalar haydasangiz, vesi og'ir bo'lgani uchun bilinmaydi-da. Yengil mashina haydasangiz, shaxlash qonuniga bilinadi. Xo'p, 2021 buni 8 ming yurgan top toza 4-chi pokoleniya gazi bor. 10900 ga bermadik. Tirichilik olganmiz, 10900 ga bermadik. Buni narxini qancha 11 ming berasiz? Yo, 11200 deyotdik. Agar sizning kanalingizda Laz avtoda yoki qulay savdoda obunachilarimiz keladigan bo'lsa 11 ming qilib beramiz. Atak 11 ming berilmayapti. 10900 ga ham bermadik. Holati zo'r. Prevega 100 ming yurgan 4-chi pokoleniya gazi, 4 ta 250 dollarlik baloni bor. Bemalol tayyor mashina. Xarajati yo'q xudo. Ha, xarajati. Endi biz tirichilik olganmiz, shu 300 so'm 400 so'm foyda qilamiz shu tirichiligimiz. Masalan, mana mashinalar hisoblab chiqsangiz, 10 ta mashina 10 ming, 12 ming dan hisoblasangiz 100 ming, 120 ming pul sarflaganmiz-da. Endi 100 ming, 120 ming dan har birida 300 so'm 400 so'm qolmasa ishlamaydi. Shunaqa. Shunaqa, endi noto'g'ri tushunmaysizlar. Ko'pchilik endi qiziqadi-da hali. Endi ko'pchilik biladi ham, bilmagani ham bo'ladi, endi ko'rgan odamlar. Sozim qulay savdo, masalan, bo'lib to'lashga, halol nasiyaga qanaqa variantda olsa bo'ladi? Xo'p, qulay savdo bitta narsani hisobga olinglar. Mubaraha savdo deyiladi, internetga yozsanglar ham. Misol uchun mana mana shu mashina 10.5 ming. Agar siz Toshkentlik bo'lsangiz, Toshkent propiska bo'lsa, 01 propiska bo'lsa, boshiga 30% berasiz bizga. Shunda 100 million bo'lsa 33 million beradi. Misol uchun 10 ming bo'lsa 3 ming berasiz, 7 ming qoladi. Biz dokumentga pul tikamiz o'zimiz, nomingizga o'tkazib, nomni taqib sizga davinz qilib beramiz. Qolganini gadovoy 25 talik hisoblab etamiz. Ya'ni siz kelasiz, mashina tanlaysiz, mashina tanladingizmi? Tanladim. Men nech bo'ldi? 10 ming. Bo'ldi, baraka qilmaysiz. Baraka qilmaysiz, baraka biz qilamiz. Keladi, nech pulli mashina tanlaysiz? 10 ming ekan narx. Savdolash, o'zi savdolashmaysiz. 10 ming ekan. Bo'ldi deymiz. Etamiz. Aka deymiz, 3 ming dan 3 ming berasiz boshiga deymiz. Qolganini misol uchun 450 dan 2 yilga yoki 400 dan 2 yilga to'g'ri keladimi sizga deymiz. Maoshdan 12 ming, 13 ming, 14 ming demaymiz biz. Endi masalan 10 ming demaymiz biz. Savdo qilmaymiz deganingizga ko'pchilik aytishi mumkinda bilgan narxini qo'yib olish, lekin siz ham misol uchun taqalgan maksimal narxni qo'yib qo'yasiz. Bir xil arendatorlar shuni hisobga oling. Mashinani 10 ming deydi. Bor mashina ko'rib kelgan deydi. Boriladi, mashina ko'radi. U savdolashib ham keladi. Savdolashgandan keyin arendator boradi. Tanladingmi? Men tanladim. 10 ming ekan. Arendator boradi. 9.5 mingga sindiradi. Sindasa yoki 10 ming ana qiladi. Keyin 11 ming hisob deydi. Dokument pulini 400-500 dollarni qo'shadi. Avtomatizga mashina narxi 11.5 ming, 11 ming bo'ladi. Keyin nech pul berasan deydi? 3 ming. 3 ming bo'lsa 11 mingdan 3 ming deb yasa 8 ming qoladi. 8 mingni yiliga 30 talik ko'paytiradi-da. Masalan, 30 8 mingdan 2400 qoladi.
10400 bo'ladimi? 10400ni 1 yilga bo'ladi. Misol 900 dan 1000 dan chiqib keladi. Endi qarang, misol uchun olgan odam xudo xolosa qutulgandan keyin muammo bo'lmaydi. Yo'q, hali shu paytgacha bo'lmagan. Endi bozordan olganlarda bo'ldi-da, o'zim guvoh bo'ldim. Ha, nechta odamni o'zim ko'raman. Markab degan Instagram profil bor. Komol Xo'ja degan bolalar. Yaxshi birodar bolalar, yaxshi bolalar. O'shalar bilan ishlaymanman. Ochiqni aytaman, u bolalar bilan juda yaqinmiz. Yaqinmiz, qalinmiz, do'stmiz. Ular g'unchadan ofis qilishgan. Moshdan ko'rishadi, ma'qul bo'lsa, g'unchaga olib boraman, bolalar suhbatdan o'tkazadi, pasportini tekshiradi, ma'qulmi deydi, ma'qul deydi. Shu 500 so'm bering menga deydi, bir chekka qo'yib qo'yaman deydi. Haqiqatdan oladigan bo'lsangiz deydi. Keyin u bolalar keyin men bilan gaplashadi. Moshdan nomiga o'tkazishadi, nomer taqishadi, ana odam chaqiradi. Misol uchun 30% Toshkent shahar bo'ladigan bo'lsa, qolgan 2000 ni oladi, 3000 ni hisoblab aytadi. U mashinani davingiz qilib beradi, olib chiqib ketadi. Agar Toshkent bo'lib turib 50% bo'lsa, 2 marta oldi sotib qilinadi. Ular nomiga o'tib, markabdagi bolalar nomiga o'tadi, nomer taqadi. Keyin oluvchining nomiga o'tkazadi, nomer taqadi. Natasdan zabitga qo'yib qo'yishadi. O'zi uchun. Chunki niyat bor. Arendaga, halol narsaga, savdoga mashina olmoqchi bo'lsangiz, sotish uchun olinmaydi. Chunki nima dedilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam? Innamal amali binniyat. Niyatlar amalga, amallar niyatga bog'liq. Tushundingizmi? Siz olmoqchisiz haydash uchun arendaga. Mumkin. Siz lekin olmoqchisizda sizga 4000, 10000 kerak. Oshnatda shatta sotasiz, pulini aylantirib bo'lib-bo'lib yurasiz. Mumkin emas. Qanaqa bo'lmaydi. Tushundingizmi? Bu avtokredit gapirib turib, bu gapni gapirsang deydiganlarga yana bitta murojaatim. Bank olmanglar, men maslahat bermayman. Yonimdagi bolalar bank qilib berishadi. Shuning uchun nomerda yozib qo'yilgan. Tushundingizmi? Shuni hisobga olinglar. Lekin mana nechta odam kelyapti, arendaga chiqib, olib chiqib ketyapti, bank orqali olyapti. Bozordan 300-400 arzon ekan sizlar deb chiqib ketyapti. 60-70% odam shuncha gapirsa ham, masalan, kreditga olyapti-da misol. 80% desa ham bo'ladi. Mana kecha nechta odam 2-3 ta savdoni ko'rgan bo'lsa, bankga olishibdi-da. Bankdan olyaptimi? Shunaqa, endi men oson emas-da, o'shaning uchun Gentrachi Gen profilga obuna bo'lsanglar, o'shanga qo'yganman. Naqdga Malibu avtokreditga Malibu olgandan ko'ra, naqdga Matizob haydaganda video qo'yganman. Endi qarang, mana shaqa keldi, misol uchun oladigan klient mashinalar ko'rdi. Qanaqadir endi narxi balki ma'qul kelmagandir. Puli boricha ham mashina qilib berasizmi bozordan bo'lsa? Qilib beramiz, markabdagi bolalar bilan gaplashganmiz. Birga boramiz, mashinani ko'rsatamiz. O'zimizdan o'sha 100 so'm, 200 so'm o'zimizdan avtoslugamiz bor, to'g'risi. Agar men bilan borsa, men savdolashib, qarashib, yo'q-yo'q qilib mashina olib beraman. Puliga yarasha. Puliga yarasha. Agar Toshkentdan tashqari bo'ladigan bo'lsa, bosh to'lovga, arendaga 50% bo'ladi. Yaxshilab eshitib olinglar, 50% bo'ladi. Boshiga necha pul beraman? Misol uchun 10 minglik mashina bo'lsa, boshiga 5 ming bersangiz, 5 mingni halol narsaga savdoga qilib beramiz. Dokumentiga 500 qo'shilsa 5.5 ming bo'ladi. Yiliga o'zimiz biz hisoblaymiz. O'zimiz uchun sizga mamnaqa, mamnaq ko'paytirib, atchot berib o'tirilmaydi. 25 ta hisoblasak ham misol uchun 5.5 mingni 25 tasi taxminan 1300-1400 bo'ladi. 1300 bo'lsa 6800. 6800ni 12 ga bo'lamiz, misol. Yoki 7212 bo'lsa 600 dan tushadi. 5000 berasiz, 6 oy davomida 550 dan to'lab berasiz deb aytamiz. Bo'ldi, ma'qul bo'lsa tiz-tiz. Hamma narsa ochiqcha bo'ladi. Ha, ochiqcha gaplashiladi. Yo'q, unaqa bekitib. Shunchadan bo'lsa oling. Men to'g'risi, yopiq narsa yomon ko'raman. Ochiq savdo qilish kerak. Ochiq savdo yengil savdo. Tushundingizmi? Iloji bo'lsa bu mashinani etdik. Shu qo'limizdagi bor mashinani etdik. Xudo xolisi yana 3-4 ta mashina olishimiz kerak. Trading xizmati bor. Misol uchun sizda Matiz yoki Damas, nimadir mashina Spark, lekin siz Gentra olmoqchisiz. Keling, mashinangizni narxini chiqazamiz. Ma'qul bo'lsa mashinangizni olamiz, buni haydab ketasiz ustiga qo'shib. Shunday xizmatlari ham bor. O'shaning uchun qulay narxda olib qolamiz deb ustiga yozib qo'yganmiz. Qulay narxda olib qolamiz deb yozib qo'yganmiz. Tegidi 580 o'shani avtokredit bo'lgan nomeri. Qulay savdo arenda narxiga mani nomerim. Kelasizlar, xizmatdamiz inshaalloh. Qo'limiz ko'ksimizda. Qachon kelsanglar
چای پای مهمان قلمز سولمز بار افیسمز کردیله چلانزار گایی کچه دن تا ده چکیل است ماشه ده تا ده اتب بشه خوب قویسیله بولیده خزمت تمز سابولیله هر دام گیره ماشه مستحکم قلیله دواده اسلاب قویله لاز افتو آبونو قویله لایک پت بیس که کمین تاره بومب قلیسله انشالله قلی سودا اینستاگرام جیم تراچه جیم خدمت تا همیشه. لذبه، سوالی. سیزم آماده بود کلیس، هم مزدا. الله راز باشه. میکروفون بیست. اوبی سان مزدا، یا خلاص مزدا، هم مدا. الله راز باشه. یه اشکالی داره کوچیکه. مالی که رحمت. دوستان کرد لاریز، هم از آنات چند روب اوتیپیتی قولن کی گنده؟ البته کیم گذر معقول باشه، فایده هم استیک کم باشه، بس بودن خورسام از دوستان. البته اگر ماش کورسات کیم ماشین آن معقول باشه. پس نمبر لان قول درامز بیم علاقه چکر است بگذارت که اید کنده بلاچ بارچه دوسته کردید که آمسی کره نخت یا از ماشینه را از نرخانچ تشتب کنین همه بلاده خیدالی ماشینه را نرخانچ بلند مست اوشه انچه دوسته قول دن که گنچه پول یید کنچه نخت یا آلب مزق خیدالی باشقه چه بربر اگر کم یادر ویدیو معقول که گن موسته یا کم موسته دوسته بردانادن لایک اگر یه نشونقه کپرا ویدیوالا چخری این دیسه لاریز کمین درگی هاسپیت سلاریز خدا حاقلسه یه نشونقه ابزار کلشکی حرکت خلامز دوسته بو مثلا سوزه بلن خواستش چه خیر لشمز که اینگی ویدیو را کرده کورش کنچه دیب خلامز دوسته